Aybeke. Aybeke. Git. Git. Aybeke. Aybeke. Git. Git. Ay. Ay. Git. Git. Yok. Yok. Ay. Aybeke. Aybeke. Aybeke kardeşiniz. Aybeke kardeşiniz. Yokal git. Ay be ya. Kemper. Kemper. Farzan. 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 Dur. Yaşımsan. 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 Korkma. Minyonin hemen. Nima bo'ldi? Yana tush ko'rdingmi? Qiynalib ketdim. Har kuni tushimga kiradi. Qo'rqayman, Aybaka. Iltimos, Qaysar domlaga borib yoki o'qitib kelaylik. Xo'p, xo'p. Men yoningdaman-ku, nega qo'rqasan? Meni ham cho'chitib yubording. Har safar shunaqa bo'ladi. Har safar qo'rqinchli tushlar ko'rayapman. Keyin meni bo'g'ib o'ldiryapti, Aybeke. Sen o'zingni ishontirib qo'ygansan, qo'rqitib qo'ygansan. Vahimachi bo'lib qo'ygansan. Hammasi shuning uchun. Xayolingdan chiqargan bu narsalarni. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'ylamagin, o'ylamaslikka harakat qilgin. O'ylamasang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xulagin. Men ham ertaroq turib ketishim kerak edi. 3-chi marta uyg'otyapsan. Miyangdan chiqarib yuborsang, tushingga kirmaydi, xo'p? Bo'pti, yot, ertaga domlaga olib boraman. Aybeke. Hazillashayotganim yo'q. Labi begim. Jonim, qayerdasan? Uydamisan? Ayo, do'konga chiqqandim. Siz uxlayotganingizga uyg'otmadim. Komilaga aytsam bo'ladi-yu. Nima kerak bo'lsa, olib keladi-yu. Yo'q, begim. Komilaxon dars qilayotgandi. Chalg'itgim kelmadi. Uni ustiga yurib turmasam bo'lmaydi. Bilasiz-u? Xo'p, ehtiyot bo'lgin.
Ammamlar kelishar ekan mehmonga. Do'konda qolib ketib gap sotib yurmagan yana. Voy. Begim, ana mamam g'iybatchi ayolligiga o'xshaymanmi? Aytdim-da. Qaytayapman. Mana hozir uyga kiraman. Kep qoldim. Zinadan ehtiyot bo'l. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti. Ishqilib, keniyim, esanamon qutulib olsinlar-a. Ha. Nimasini aytasan? Agar bunisini ham tutmasa, bilmadim, sizlarga jabrdi. Nimaga unaqa deysizmi? Alloh nasib qilsa bunisini umri uzoq bo'ladi. Ilohim nasib qilsin-da, shu kunlarni ko'raylik. Ilohim, ammo jiyan. Ismini nima qo'yamiz, aka? Voy. Avval qo'limizga olaylik. Keyin yaxshilab o'ylaymiz. Qiz bo'lsa, Tursinoymi? Agar o'g'il bo'lsa, Toshpo'latni qo'yamiz, ma'qulmi? Toshpo'latni o'rniga Po'lat ismini qo'ysak-chi? Toshpo'lat juda eskichada. Hey, Mahmadona. Avval Keneyni ko'zi yorisin. Chaqaloqni olib kelsin. Ha, biz ham orzu havaslar qilib boshlardan sochqilarni sochaylik, chaqaloqni qo'limizga olaylik. Ana undan keyin bir gap bo'lar, ha? Ha, aytgandek. Xotinchang ko'rinmaydi? Yoki hammomga kirib ketdilarmi? Kenoyim hammomga kirishga qo'rqadilar. Iye? Voy. A unda ertalab yuzini qayerda yuvadilar? Oshxonada? Oshxonada? Hammomga kirmaydilar. Oxirgi bet shuna bo'lib qolganlar. Voy, ko'nimni ko'chasi ya. Menga qara. Bordur. Kenoyinga qarachi, Mahmadona. Ha, nimaga urushasan, jiyan? Hay, menga qara. Ering qachongacha ko'chada krakashlik qiladi, bizni sharmanda qilib? Bilmadim. O'zim ham ishingizni o'zgartiring deyapman, lekin quloq solmayaptilar. Yaxshi o'tiribsizmi? Oshim keldi. Xush kelibsizlar. Olib keling. Olinglar. Olinglar. Rahmat. Qani o'tiringlar o'zingizlar ham. Mana, bering. Men qarayman. Xo'p. Ye, keling, pochcha. Ye, qalaysiz? Assalomu alaykum. Komi. Komi emas, pochcha, komila. Men ham sizni Bobbi demayman-ku. Sizga mojina. Yana kelinglar. Rahmat. Men hozir shundoq kiyimimni kiyib chiqay. Og'irmi bo'lmi? Amma, biz tashab qo'yamiz. Hozir shundoq qo'limni yuvib chiqay. Xo'p, bo'la qoling, bo'la qoling. Rahmat. Yaxshi o'tirdinglarmi? Rosa mazali chiqdi. Voy. Yaxshimi bu tarzda? Har yili qornini qappaytiradi-ya. Sira taslim bo'lay demaydi. Harom qotgir. Uchinchi marta. Agar shu safardan keyin dumini tugmasammi? Birato'la nargi dunyoga jo'nataman. Manjalaqini. Shunday qizim o'tirib qoldi. Akamni firmasiga, mol dunyosiga shu manjalaqa ega bo'ladimi? Yo'q. Urug'ini quritaman. Shu iblos bir narsani sezdi shekilli.
Xullas bir narsani sezdimikin yoki topib oldimikin. Hech kim yo'qmi? Hozir qayerda edi? Hozir. Shu yerda ekan. Xo'p, rahmat, yaxshi qolinglar. Osh bo'lsin. Poliz dard ko'rmasin. Men chiqadim o'zi, menga qaragan. Chiqadilar. O'chiring ovozingizni. Yo'limdan tushkor tomonda. Men ishim yo'q, yo'li to'g'rilab tashab qo'yasiz. Kim tashab qo'yadi boshqa? Amma jon bo'lib qoldingizmi? Hozir. Ana endi ko'rasan. Hozir joyiga qo'yib. Hozir. Amma bo'la qoling. Ha, chiqyapman. Hozir. O'tsin ham xo'p uyga. O'tinglar, kelinglar. Xo'p, keling, xo'p. Yura qoling. Voy, aka, avroq qo'ydigansiz. Mayli. Keleni tashlab qo'yasiz. Mayli, xo'p, yaxshi. Uyizga tashlab qo'yasiz. Tashlab ketadi, ya. Keleni yana pochcha. Qachon qarasa ko'chaga tashlab ketadi, ya. Ammajoni, mayli, yana kelinglar. Men hozir chiqaman. Oldiga o'tirasizmi orqaga? Orqaga o'tira qolaman, ochiq havo. Keling, ochib beraman. Manamma, o'tiring. Ochib beraman. Demaydi hozirgi yo'q. Bu kuyov o'zi menga ochmagan, sizga ochib beradimi? Ha, hazillashamanda. Haydan kuyov. Keni mashinani zo'r qiladilar-da. Ammo shu kerimni sabriga jaq qo'yilib qolamanda. Har safar shunaqa kuchini qayerdan topar ekanlar? Shuni ay. To'g'risi, sabrlariga qo'yil qolib ketaman. Akamga ham rahmat desa arziydi. Shuncha yildan beri agar boshqa yer bo'lganda allaqachon uylanib olardi. Ha, akamga necha marta aytdik-ku, uylaning deb. Ko'nmadilar. Hattoki ammajon, kenayimni o'zlari ham men ustimga xotin olsangiz roziman, debdilar. Akam yo'q deb oyoq tirab turibdilar, ishoning. Qiziq gaplarni gapirasan-a. Akang shunaqa qilmasligini u biladi. A shuning uchun ham bemalol til yog'ramalik qilganda kuyov. Yaqinda surishtirdim buni zoti palaga aylagan ekan. Nima degani u? Voy, amma shuning uchun ham kenayimni har safar yo homlasi tushib qoladi yoki o'lik tug'olar ekanda bola. Tavba qildim, astag'firulloh. Amma. Ha. Birorta qarindoshini bilmaymiz-ku. Nogiron yo bir befarzand bo'lib yurgan. Uning ustiga tug'olmasligini bilib turib keneyimga zarilmi? Homilador bo'laverish. Voy. Ey, siz tushunmaysiz-da. Ayol kishi bo'lganingizda tushunardingiz. Ammam aytganlaridek, yana bolasi tug'ilmasa, bu safar o'zim ortiga tushaman. O'zim aralashib ajrashtiraman. Yaxshi qilasan, jiyan. Yaxshi. Esing joydami seni? Ha. Ey, yo'lingizga qarang. Aralashmang xotinlarningizga. Yo'lingizga qarang undan. Hay kuyov. Hay. Ay to'g'ri yuring. Ey, yo'l shunaqa. Ne jahl qilasiz? Yo'lingizga qarang. Bo'ldi qilinglar. Boshim achitib yubordinglar. Eshigimni tagiga tashlab qo'yasiz. Ha. Voy, xavotir olmayapman, jon. Tashlab qo'yamiz eshigingiz tagigacha. Hech tinchi yo'q ekanda. Shuncha odam, shuncha. Nima? Voy. Klientlaringizmi? Amamni tashlab qo'yaylik. Bo'ldi. Meni ham uyga tashlab qo'ying. Olasiz o'sha klientlaringizni. Voy. Bu nima qilganingiz? Voy. Aytganingizda boshqa olib kelardim-ku.
Abu uzum gemaz. Bana mız gek bu? Ye aşına almaya gelerek hep kaldı mı? Vay, ne ki aşına bölerken? Kızımız bu. Aşınamaz. Malikem de. Ne mi tekşirtirip gördüğüm? Tekşirtirme kendi kendim kösenge. Oy. Yo, tekşirtir gerim yok. Ananı koyla kız de yaptı. Ben otalik oğlum olsa, oğul de yaptı. Karenge, her dönüm şuna kadar istiyorsun. Beri almam mı? İndem olsa, hamasını yiyip koyasız. Gittim, hana değmesem. Olmadan kuru kalaman. Eğer olmayı gizkese gittik. Farzon. Farzon. Vay, oynanı. Kineye? Labi. Labi, Kamila Khan. Karen? Ho. Hamamga kirmay qo'yganingiz bilinyapti. Oynanı ahvoliga qarang. Qanaqasiga bunaqa bo'ldi ekan? Voy. Kamila Khan, uzr ko'rmay qopman. Mayli qo'yoring. Men o'zim ertalab yuvib qo'yaman, xo'p? Ha, yo'q, o'zim yuvaman ertaga. Mayli. Yo'q, ovora bo'lmang. Yo'q, keni o'zim yuvib qo'yaman ertaga. Olsun. Ertalab bu ahvolni aybakam ko'rsalar gap eshitamiz. Oy. Farzona, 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 nima bo'ldi? Ko'zingni och, Farzon. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Qo'rqitmagin meni. Farzon, ko'zingni och. Kim? Qani, qayerda? Ko'zingni och, Farzon. Meni qo'rqitma, Farzon. Meni qo'rqitma. Farzona. Yo'q. Yo'q. Farzona, yo'q. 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 Kamila, Kamila, yok. Vay, Xudoyim, endi bu ko'rgiliklar ham bormidi bizni boshimizga. Ha, odam deganim shunchalik bo'ladimi, aka? Ertangdan ko'zi yoriydigan odam ehtiyotini qilmaydimi? Ha, qorningdagi zuriyotki axir inson. Oldingilarda juvonmarg qilganing yetmasmidi? Chaqining xotiningizni, qanu, chiqsam bu yoqqa. Zamira. Ha, nima Zamira? Nima Zamira? O'chiro vazina. Nima deyotganingni tushunyapsanmi o'zing? Shu paytgacha xotiningizni mushugini birov pish dedimi, a? Og'zingni yum. Nimaga yumar ekan? Jim bo'l dedim. Voy, eshitsin. Eshitsin. Haqiqatni gapiraylik endi. Shuncha payt jim yurdik. Yetar endi. To'g'rimanmi? Bo'ldi, qilinglar. O'zi kechagina kasalxonadan chiqqan bo'lsa, seni mana bu tomoshang ortiqchalik qilyapti, tushundingmi? Voy. Tavba qildim. Ey, qanaqa erkaksiz, a? A shuncha ishdan keyin ham yonini olyapsizmi? Amma ayting, jim bo'lsin. Bo'lmasa o'zimni tutib tura olmayman. U bu narsa qilib qo'yman hozir. Hey, bola. Singling senga joni achigandan gapiryapti. Amma. Nima amma? Menga baqiryapsanmi? Seni ko'zing ko'r, quloging kar bo'lib qolgan.
seni ongin zaharlanib bo'pti. Hamma ko'rib bilib turgan narsani sen ko'rmayapsan, ko'r bo'lib qopsan. Ay yuragim. Hamma ko'rgan haqiqatga seni aqling yetmayapti. Yana qanaqa haqiqat? Nimalar deyapsiz? Voy toba. Bu xotining shun qadam bu tug'maydi. Ha? Tug'sa ham o'lik tug'adi yoki nogiron tug'adi. Qaysarligim bilan o'zingni ham, uni ham bizni ham qiynayapsan, sharmanda qilyapsan, voy bola. Amma, bo'ldi. Bu men oilam, aralashmanglar. Nima? Bizchi? Oilam? Bizchi? Biz kimmiz, a? Siz oilangiz bizmiz, aka. U kim? Xotin. Bir og'iz talog'ini bersangiz, begonaga aylanadi. A biz sizni jigarlaringizmiz-ku, aka. Tövbe kıldım. Bitti maş hatını deyip şunca kaygı matam. Can gitip gitti hamması. Kan ozı. Menge karan. Eştip durup hamasını çıkayım bir yerge. Çıkayım. Zamira. Zamira. Nema Zamira? Vay. O çık. Seni de buldu hamasın. Çıkayım bir yerge. Ha eştip durup sıkı hamasını. Tövbe kıldım. Ha şunu kayın bir farasut boladı mı? Chiqing tez. Zamira. Bo'ling imillamasdan. Tavba qildim. Taklifnoma berish kerakmisiz? Nima bo'lyapti bu yerda? Nima? Ko'rmayapsiz nima bo'layotganini? Ko'p qaddingni oshma, tushundingmi? Sen o'zingni yig'ishtirganda uyinga ketgan, tushundingmi? Ketmayman. Men riskga tushayman. Sen ketasan uyinga, tushundingmi? Ol qo'lingni. Tort qo'lingni. Ha, o'zidan bilib ketsin endi. Ay paki. Bizni avloddan xotin quli chiqmagan. Bizni isnodga qo'yding, sharmanda qilding. Ay bo'y, iltimos. Keta qoling. Ha? Men ketsam hammas tugaydi, tugaydi. Ya ket. Bo'l, bo'l, yig'ishtir narsalaringni. Iltimos, keta qoling. Nima deyapsiz, iltimos, keting. Ay bo'y, yig'ib yo'q, yo'q hali. Ay bo'y, iltimos. Bor, ket, so'rab o'tirasan. Ketsin, indamay turibsiz. Iltimos, keta qoling. Ketasan, hozir ketasan. Bo'ldi qil. Ketasanmi? Qiz borgin surib yetdi. Ketadi. Ketadi. Ketaman. Ket, yo'qol. Qo'yib qoling. Voy, ketaman deb turibdi-ku. Seni issiq sovuq qo'ygan. Yo'qqa to'g'ri. Bu yoqqa yo'q. Ko'zi ko'r bola ya. Ket. Yo'qol. Ket. Bor. Yo'qol. Bor, ket. Yesot pas. Bo'ldi mı? Tugadi mı? Tinch qo'yasizlarmi endi meni? Ikkovlaring ham jonimga tegdilaring, qildog'imga keldilaring, tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan. Qaytib qoraingni ko'rmay. Oson bitadi deb o'ylamadik-ku. Bo'ldi. Ha, o'zimiz kutgandan ham ortiqroq bo'ldi, ammajon. Bo'ldi. Endi to'yi maslahatini qilamiz. Akam o'ylantiramiz. Ketdik. Bo'pladi, lekin zo'r qilding, ammajon, qo'yavering. Yuragim, ah, meni yuragim. Seni deyip bir zata yuragim. Kuzlarin kumsaydı bin xana.
uxladı mı? Ha, zorga uxlatdı. Farzand. Ajoyib ne'matda Alloh tomonidan berilgan. Ha. Lekin shu akangni befarzand o'tayotgani yaxshi bo'lmayapti-da. Ha. Nimasini aytasiz? Shu kelindan hech yolchimadik-da. Senchi? Shu ammang bilan har xil bo'mag'ir fisq-fasod gaplaring, g'ibatlaringni yig'ishtirgin, xo'pmi? Voy, ha nima? Men akamga yomon bo'lsin deyapmanmi? Ha, o'zingiz ko'z bilan ko'rib turibsiz-ku? Yo bolasi tushib qolyapti, yo o'lik tug'ilyapti. Ha, undan ko'ra ajrashsin. Ajrashib ketsa nimasi yaxshi, ha? Nimasi yaxshi? Akamni kelajagi uchun. O'zingcha endi sen ammang bilan akangga yaxshilik qilyapsizlar-da? Ha. Shundoq ham ro'zg'orlari buzilib bo'lgan, mana shu xotini deb. Ha, endi bu yog'iga uylantirsak, mana bu kelindan ajrashtirib, yaxshi yashidilar. Ha nima? Yomonmi? Yomon niyat emas-ku. Yaxshi niyat. Ajrashishni nimasi yaxshi? Tug'mayapti-yu kelin, tug'mayapti. Yo bola tushib qoladi, yo o'lik tug'iladimi yey? Toba qildim deb gapirgin. Toba qildim deb gapirgin, qanaqa? Bo'lyapti-ku shu. Yo'q, nima topasan-a shu ammangga qo'shilib? Oilasini buzib akayni menga qara, nima topasan? Oilasini buzmayapman, shundoq ham buzilib bo'lgan akamning oilasi. Agar rostdan ham akangga yaxshilik qilgin kelayotgan bo'lsa, ana, bitta bola tug'ib ber. A? Ha, men roziman. Nima siz hazillashyapsizmi? Yo'q. Qomatim nima bo'ladi? Ha, undan keyin qiynalib 9 oy qordimda ko'tarib yurgan bolamni o'sha shumqadamga beraymi? Zarar kelgani ham yo'q. Ko'rdingmi? San niyating o'zi boshqa. Akangga yordam berish emas. O'sha kenayim bilan g'ijillashsang, ammang bilan fisq-fasod ishlarini qilib yursang-da, nuqul. Obbo, siz qayerdan ham tushunardingiz? Bore. Tavba qildim ey. Assalomu alaykum. Ayibxon Hakimovich uydamilar? Akam. Men yo'qman. Ayibxon Hakimovich, shaxsan o'zingizga tegishli bo'lgan hujjatlarni olib kelgandim. Men yo'qman dedim. Eshitmadingmi yoki tushunmadingmi? Xo'p, tushunarli. Hujjatlarni seningizga tashlab ketyapman. O'zingiz keyin ko'rib chiqarsiz. Xo'p. Aka, ovqat suzaymi? Suzaver, mayli. Balkonga suzaymi yoki shu yerga olib kelaymi? O'sha balkonga suzaver, hozir chiqaman. Xo'p. Aka, ovqat soviyapti. Rahmat. O'zing yeyver, ishtaham bo'lmayapti. Qiynavordinglar odamni. Chaqir, chaqiramiz hozir. Xo'p. Ha, qani? Chiqmasa ekan xonalaridan. Voy. Aka, chiqing, maslahatli gap bor edi. Men siz hal qilaveringlar. Voy. Siz hal qilib bo'lmaydi-da, aka. Men siz hal bo'lmaydigan ishim bor ekanmi? Bor ekan, aka, bor ekan. Sizni uylantirmoqchimiz. Rahmat. Bugun emas, ertaga. Voy, aka, ha chiqib gaplashing munda, odamga o'xshab. Chiqib gaplashganim bilan nima o'zgarardi? Voy, aka, men sizni g'amingizni esam-u. O'zingga g'am tashvish o'ylab topganda o'shani yeyavergan.
Vay bulanı karayın. Meni ham taşışın bilen işlerin bulmasın. Hay. Ayıp John. Asinlin seni faydayını uylayıp küyüp pişip gəpirseyi seni gəpirgen gəpiyini kara. Oho. Siz hem şu yerde misiniz? Amma. Ha. Amma keldi, amma keldi digerler şu yegendi. Ayke. Kelinlikke nomzod niyam taniysiz. Beganamiz. O'zimizni Dilafruz opam. Nima? Meni kelaka qilyapsizlarmi? Voy. Nega endi? Ha? Senga Dilafruzni nimasi yoqmadi? A u meni singlim-ku, qaysi asrda yashayapsizlar o'zi? A boshqa variantingiz bo'lsa ayting, boramiz. Yana uylanib, yana birovni bolasini baxtsiz qilamanmi? Nega unaqa deysiz, aka? A sizga tegaman deganlar qancha? Sen-chi, o'zingni qadringni bilmaysan-da? Hey, seni ko'zing-chi, o'zingni xotiningdan boshqasini ko'rmaysan. Ko'zing ko'r bo'lib qolgan, parda olib qolgan. Lekin vafodor bo'lish yaxshi. Hamma narsani o'z vaqti, soati bor, jiyan. Sen uylanishing kerak. O'ylab ko'r. Ha? Meni Dilafruzimni xotiningdan qayr ekan? Menga sevgidan gapirma. Dilafruzni sevib qolishing ham hech gap emas. Bolam, boshqa ko'z bilan qaragin. Uyalsiz bo'lardi, amma. Sendan chiqqan bo'lsa kerak mana shu fikr. Voy, nega mendan chiqar ekan? Bu nima deganingiz? Tovba qildim. Men seni bilaman u. Men nima deyman aka? Tovba qildim. A biz sizni g'amingizni yapmiz-ku aka, sizni gapingizni qarang. Dilafruz opamdan nimasi yomon? Eshitmay qaytib bunaqa gaplarni. Tushundingmi? Amma nima deding o'zingiz? Voy, tovba qildim, tovba qildim. Yopishib olganlar shu xotinlariga. A men buni o'ylasam u, buni qara. Amma qo'ying. Xavotir olmang. O'zim yes qilaman. Ko'ndiralmading-a. Ko'ndiramiz, amma, ko'ndiramiz. Bir amalla. Xo'p, ammajon. Kelin qilamiz Dilafruz opamni. Yaxshilab o'ylab ko'ring, aka. Axir hayot mamot masalasi. Nima deysiz? Ha, o'zingiz vaziyatni ko'rib turibsiz, nima bo'layotganini. Men uni yaxshi ko'raman. Ha, biz ham tushunyapmiz. Xo'p, bo'lmasa ustiga xotin oling. Ana Dilafruz opamni nikohlab oling. Shundoq bo'ldi. Xotiningiz xo'p deb turibdi-ku. Nima o'ylab gapiryapsanmi? Voy, aka. Qaysi haqli bilan gapiryapsan? Siz hozirgizni o'ylayapsiz. Ertachi. Avlod nima bo'ladi? Farzand ko'rish niyatingiz yo'qmi, aka? A men ham amma bo'lgim kelyapti, aka. O'zi shundog'am, ota-onasiz o'stik. Ah, hech bo'lmasa amma bo'lay, ko'payishardik. O'ylamayapsizmi shuni? Gapingni o'ylab gapir. Yoqmayapti menga qilayotgan ishlaringiz ammam bilan. O'zi shu xotinchizga uylanishingizdan oldin ham biz sizga aytgandik. Uni hattoki opasi ham ajrashgan aka. Oilasi tinchmas. Nima? Boshidan shunga qarshi bo'lganmiz. Men qara. Opasi ajrashdi degani singlisi ham ajrashadi degani emas, tushundingmi? Nima? Menga mana shu hayotim o'zimga yoqyapti. Befarzand bo'lib yashash yoqyaptimi? Sabr qilsang, sekin-sekin bo'ladi. Aqldik sabr, ko'rmayapsizmi aka? Yo bolasi tushib yoki o'lik tug'ilyapti. Sen bilan ammamning maqsadlari shu Dilafruzga meni uylantirish. Boshqa maqsadlar yo'q. Agar hayotingiz tinchroq bo'lganda bizda bunaqa maqsad tug'ilmasdi, aka. Menga qarasingmi? Qo'y, sen bilan yuz ko'rmas bo'lib ketmaylik. Men bilib turibman hammasini. Ammamning fitnalari. A sizni g'amingizni yesak-ku, hali yuz ko'rmas bo'lib ketamizmi? Qo'y, meni g'amimni yemagin,
Meni bezovta qilmagin, xo'pmi? O'zingni yeringga qara, bolalaringga qara. Men o'zimni hayotimda tinchgina yashashni xohlayman. Yana ham yaxshilab o'ylab ko'ring deyman. Yo'q, umuman bu uyda tinchlik yo'qsalani deb. Bo'ldi-da endi. Aralashurmanglar birovning hayotiga. Yomon ham qiynavordinglar odamni. Tinchgina yashaylik, odamga o'xshab. Ay, befarzand qiynalmay yashayapman deyapsizmi hali? Uylanganimga o'zi 3 yil bo'ldi. Ha, 3 yil bo'pti. Hali bolali bo'lganingiz yo'q, aka. Hali bolali bo'lmadim. Axir ota bo'lganingiz yo'q hali. Endi farzandim yo'q deb bitta ayolni baxtsiz qilib ketmayman-ku. Aka, tushunmayapsiz. Ichimiz achiyapti sizga. Ichimiz achiyapti. Hammalaringiz yaxshi ko'rsa, yaxshi kutib olsa, yaxshi kuzatib olsa, nima kerak sizlarga? Aka, siz bilmaysiz, xotiningiz ichidan pishgan. Siz yo'g'ingizda bizga yaxshi muomala ham qilmaydi. O'zi boshidan shunaqa. Ha, ovqatlanishga borganimizdan u kuni ko'z o'ynoqi. Ming terkakka, ming yigitga qarab o'tirdi. Tuhmat qilmam unaqa. Tirnoq ostidan kir qidirmagin. Tarafini olavering shu xotinchasi. Ertaga boshingiz devorga taq etib urilganda ko'zingiz ochiladi, aka. Bilmayman. 3 yil bo'pti. Hali ham ko'zingiz ochilmadi. Mayli. Hayot sizniki. Yana chuqurroq o'ylab, bir qarorga kelganingizdan keyin asingdim. Qarorimga keldim dersiz. Hozir o'zidamasiz. Tushunamiz. Baribir nima bo'lgan taqdirda ham shu narsa esingda tursin. Men hech qachon xotinim bilan ajrashmayman, tushundingmi? Yana shunaqa deysiz, aka. Seni maqsadingni nima o'zi tushunmayman. Bo'ldi, bu mavzuni yopamiz. Xo'p. Hozircha yopamiz, hozircha. Mayli. Men ishimga kechikyapman. Aka, o'ylab ko'rarsiz, iltimos. Undan ko'ra yeringga ayt, qarzini bersin, tushundingmi? Endi shu qarzini peshlovermang, aka. Peshlovermayman. Ha, o'zi zo'rg'a kira qilib uyga bir o'zg'or qilib kelyaptilar-yu, tag'in kuyovingizga qarzini berib qolmang, ko'ngliga tegadi. Menga farqi yo'q. Mana shu xotinimni davolatishga ham pul topolmayman hozir. Topgan puling shu xotiningizga ketyapti o'zi. Agar mana shu yering qarzini vaqtida berganda, men 3 oy oldin hamma muolajalarni qilgan bo'lardim, tushundingmi? Eskini yamaguncha esing ketadi deganlari shunaqa bo'ladi, aka. Ha, 3 yildan beri tug'magan xotin, davolaganingizdan keyin endi tug'armidi? Tovba. Bor. Ishingga borgin. Aketaman, aka. Hali uyingizdan haydaysiz, hali ko'chadan haydaysiz. Bo'pti, aka, sog' bo'ling. Yana kelamiz ammam bilan. Qayta boshimni qotirmagan, tushundingmi, keyingi mavzusini? Bo'pti. Bularni maqsadi nima o'zi? Tushunib bo'lmaydi. Ya, ma tinchlikmi? Voy. Nima qilyapsiz? Aha. Anova. Tuzuymisan? Aha. Sog'lig'ing yaxshimi? Tuzuymisan deb bilgani keluvdim. Ha,
Yomon tush ko'ribman. Shunga xavotirlanib, xabar olgani kelgandim. Ha, yaxshi ekansan. Ha, boringlar uyga. Yaxshi ekansan-ku. Xavotir olib yuribman. Ha, bo'lsin. Voy, odam yosh katta bo'lgan ekan. Bu yo qiziq bo'ldi-yu. Ha, boringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aybjon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Hozir ketgan ayol ammangizmi? Amma. Juda ham bejo qiliqlari bordi. Men bu haqda Farzonaga aytmoqchi bo'ldim. Sizga aytay desam. Erkak kishi bunday narsalarga ishonmaydi deb o'yladim-da. Qanaqa narsalarga tushunmadim. Shu irim-sirim o'qitishlarga demoqchiman. Mana qarang, eshigizga ham narsa sepib ketdi hozir. Alla nimalarnidir sepadimi ey? Qog'ozlarda bir nimalarni o'qib puflaydimi ey? Ancha oldin ko'rgandim. Keyin qarasam, tez-tez keladigan bo'lib qoldi. Ochig'i men bunday narsalar borligiga ishonaman. Agar bunday narsalar bo'lsa, qog'ozmi? Soch tolasimi? Tugullangan salafanmi? Uyingizdan topsangiz, yoqib yuboring, xo'pmi? Tushunarli. Buni oqibati yaxshi bo'lmaydi. Tushunarli. Mayli, men bora qolay. Rahmat sizga. Qaniydi, keyin tezroq qaytib kelsalaydi. Hamma yo'q kirib o'tib ketibdi.
Kenem kesel yaxşı bolardı. Çarçap gittim mi? Akem amap gelip komiydiler. Nima bu? Aka? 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 Qara boring. Nima gap? Nima bu aka qarang? Nima ekan berchi? Aha! Anu! Tuzuymusan? Aha! Sağlığın yakşı mı? Tuzuymusan da bilgeni keludum. Ha! Yaman çıkıyorum ben. Şunga havatırlanıp, havar ögeni kegendim. Soç tolası mı? Tugullengen salafan mı? Uyizden topsengiz, yoku varin hop mu? Aka bu nima ekan? Qayerdan olding buni? Men burchakdan topib oldim. Aka, nima ekan u? Buni nimaligini keyin aytaman. Mayli, xo'p. Nimalar qilyapman o'zi? Bechora kenemga shuncha tuhmat qildimi? Ey xudo. Meni deb ajrashib ketishsa ya. Tag'in qaytar dunyo bo'lib o'zimga qaytib kelmasmikan qilmishlarim. Nima qilsam ekan? Lekin bir tomondan balki to'g'ri qilayotgandirman. Axir shuncha kutdik. Necha yildan beri farzand bo'lmayapti. Akam jigarim bo'lsa, ularni o'ylaganimdan shu ishlarni qilyapman. Yo'q. Ammam haq. Akam ajrashishi kerak. Akam bir kun farzandlariga ota bo'lishi kerak. Biz ularni baribir ajrashtiramiz. Yoki xato qilyapman. Nima qilishga ham hayronman. Ey xudo. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Ay peki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaxshimisan Farzona? Sog'liging yaxshimi? Ha. Haligi sendan xavotir olib kelgandim. Kam ko'rsing deganday. Mana buni olib qo'ygan. Yo'q. Olsang-chi, olib qo'y. O'g'ri bo'lmay. Kam bo'lsa ham. O'zi ertaroq kelmoqchi edim, yuzim chidamadi. O'zi yashamasiz. Nimaga bunaqa ahvolga tushib qoldingiz? Qarang, o'zingizni o'ldirib qo'yibsiz. Kasal bo'lib qolmadingizmi? Yo'q. Nima gunoqa deyapsan, ahvolim yaxshi. Sen o'zi sal narsaga vahima qilaverasan. Unda uyga kiring. Yo'q Farzona, ozgina shoshayapman. Bir joyga borishim kerak. Qolaversa kirib, uydagilaring bilan ko'rishga yuzim chidamayapti to'g'risi. Nega endi? Bu yerda siz aybingiz.
Shunaqa bo'lish kerak edi. Peshanaga yozilgan bo'lsa nachora, qismat ayib ekan. Mayli, unda men boray. O'zingiz ehtiyot qiling. Kamilaga salom ayting. Ayib ekan. Iltimos. O'zingiz asrang. Bu holda sizni ko'rish men uchun og'ir. Xayr. Aka, o'zingizga sal e'tibor bering. Bunchalik qiynalishingizni ko'rib, men ham siqilib ketyapman. Sog'lig'ingizni o'ylang. Yana bitta xo'jayin topildi menga. Aka, gap xo'jayinchilikda emas. Uyga mehmon kelsa, sizni bu ahvolda ko'rib nima deb o'ylaydi? Voy voy, adoy tomon bo'pti deb o'ylaydi-yu. Demeydi. Chunki meni hech kim ko'rmaydi. Agar kimdir kelib meni so'rasa, meni yo'lar deb yuborasan bo'ldi. Obbo, hech qachon yolg'on gapirmagin degan odam yolg'on gapirish o'rgatishini. Bor chiq, uyqum kelyapti. Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin bir kattani, bir kichkinani aytganini qil deyishgan. Kamila qaramaysanmi? Qayoqda qoldi bu qizi? Hozir. Assalomu alaykum. Farzona? Ay paka. Va alaykum assalom. Kir. Siz Komila chaqiruvdilar. Iltimos, kelib yordam qiling. Uy ishlarida qiynalayapman degandilar. Agar uy yaxshilashda yordam bermasangiz, eplolmayman degandilar. Siz toqqa ketgan degandilar. Uydamisiz? Toqqa? Endi uylarni yig'ishtirib ketay, maylimi? Mayli, kir. Farzon. Singlimi bir og'iz iltimosiga kelsan, rahmat. Meni ham bitta iltimosim bor. Iltimos? Qanaqa iltimos? Ketmagin. Qayerga boryapmiz o'zi? Ammeni ko'rgani boramiz. Jinnixonagami? Men bormayman. Men jinnilardan qo'rqaman. Ey. Nima? Ammeni sog'ligida ja opoq-chapoq deding-ku? A shu soppa sog'liklarda opoq-chapoq edim. Sal qoldi meni ham tortib ketishlariga. Zamira. Undan ko'ra bozorga haydang. Bormaymiz u yerga. Shunday bozorlik qilamiz, uyga kiramiz. Sandachi, Zamira. Mehr, muruvvat, siyli, rahim degan narsalar bormi o'zi? Bor. Nima endi mehr oqibati uchun men jinnixonaga boramanmi? Borasan. Men aytyapman, borasan. Bo'ldi-da endi. Men aytdimmi, borasan. Aka, agar iloji bo'lsa, meni kechiring.
Mana, hammasi iziga tushib ketdi. Endi nima deysiz? Yoshlik qildim-da, sizni ham dilingizni ko'p og'ritdim. To'g'risi ammamning gaplariga ishonibman. Bu kelin undoq, bu kelin bundoq. Hali akeni topgan pulini ham sovurib yo'qqa chiqaradi deganlariga ishonibman-da. Mana shu 4 oyning ichida 20 yillik qaradim o'ziga. Endi to'g'risini aytsam, erimni qarzini so'ravurganingizga ham sizdan ranjib yurdim. Keyin o'zidan qolar gap yo'q. Otam o'rnida otamsiz. To'g'risi, sizni ko'nglingizni juda ham ko'p og'ritdim, aka. Meni birovdan kam qilmasdan shu darajaga yetkazdingiz. Men bo'lsam, rahmat o'rniga shuncha sizni dilingiz og'ritdim. Endi va'da beraman. Bu xatolarni boshqa qaytarmayman. Men o'zidan tinchib, ro'zg'orizam tinchib ketdi. Sen undan ko'ra eringdan kechirim so'ragan. Ha. Yemagan somsasiga pul to'lab qancha qiynaldi bechora. To'g'risi, o'shanda rostdan ham tuhmat qilgandim. Hech bo'lmasa shu yo'l bilan keniyimdan ko'ngli soviydimi deb gapirgandim-da, aka. Tushunarli. Keniyim rostsa yaxshi ayol. O'zing ammamni qanaqaligini yaxshi bilasan. Nima qilasan? Yosh boshing bilan sal qoldi butun oilani barbod qilarding. Endi tushunmadim-da, aka. Kechirdingizmi meni? Men o'zi boshida yo'q sezgandim. Hamma gap anu ammamdaligini. Bo'ldi, xo'p. O'ylamagan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bundan buyog'iga o'zingga qaragin. Keling, meni yaxshi gaplashavergan, xo'pmi? Bo'ldi. Rahmat, aka. Xo'p. Bugunoq yarashoshi qilsak, menimcha yaxshi bo'lsa kerak, aka. Xudo xohlasa. Sen ishingga boraver. Men shunday ishlarimni bitiramanda, kechki payt uyda ko'rishamiz, xo'p? Mayli, aka. Kutinglar, kelamiz. Bo'pti, charchamang, aka. Tushungan bo'lsang, xursandman. Hammasi ortda qolgan rost bo'lsin. Aytganing kelsin. Kimdir keldi shekilli. Qaravor. Xo'p, xo'p. Qalesha, yaxshimisan? Qarachi. Zo'msan, Komil? Voy, Zamira xon kelibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tiring, keneyi. Salomatmisiz? Yaxshisiz, siz o'zingiz charchayapsizmi? O'tiring. Rahmat. O'tira qoling. Yo'q, yo'q, shart emas. O'tiring. Nima qilasiz, o'g'ri bo'lib? Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? İlohim. İlohim. Hamma xonadonda fayz baraka tinchlik bo'lsin. Alloh. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Xush kelibsizlar. Aka, shu desangiz, ammamni ko'rgani, kasalxonaga borgandik. Ahvollari avvalgidan ham yomon. Bu yoqda qizlarga sovchi kelyapti. Shunga to'yini qilsak, o'zingiz bosh bo'lasizmi deb maslahatlashgani keladi, aka. Kuyov bo'lmash. O'zi ham, qarindoshlari ham diyonatli, juda ham tushungan insonlar ekan. Yo'q. Ha, o'sha yigit Dilafruz opamni qattiq yaxshi ko'rib qolgan shekilli. Ammamni jinnixonaga tushib qolganini bilib ham, baribir sovchi qo'yibdi. Voy, zo'r-ku, qari. To'g'ri-da. Ota-onalar uchun farzandlar javob bermaydi-ku. To'g'ri. To'y qilamiz unda. To'yga nima yetsin? Asosiysi, yoshlarni baxtli bo'lgan emasmi? To'g'ri. Bizam shuni maslahatiga keldik. Bir xizmat qilaylik-da.